Assalomu alaykum, hurmatli azizlar, biz Chordana mahallasiga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Janona opamni 28 yoshlar bilan tabriklaymiz. Birinchi galda turmush o'rtoqlari Zamir akam nomlaridan albatta, dadajonlari Istam akam, ayajonlari Saodat opam, opajonlari Izrail va Rana opamlar, shu yerdagi opalari Zeb opam, Nilufar opam nomlaridan bir bekta xursan qilamiz. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar, hurmatli qadrdonlar, qadrdonlar barchangizga xayrli kech, barchangizni fazli xonadonda ko'rib turganimizda, xonadoningizda mehmon bo'lganimizda bag'oyatda xursandmiz, mamnunmiz, albatta va hurmat va ehtiromlar davramizga bugungi kechamizning haqiqiy sababchisi bo'lgan Janona opamni davra markaziga chorlab qo'yib, shu yerda bo'lsalar bitta guldur asnosaylarda bo'lsa. Shu yerdagi ikki qanotingiz bo'lgan ikki opangiz Zebo opam, Nilufar opam nomlarida aynan siz uchun bir-biridan javob bo'lgan sovg'alar birinchi galda albatta chiroyli gullarni qabul qilib olasiz, albatta barcha oila a'zolari nomidan guldur asnosaylarda bo'lsin. Bugun o'zbekistonlik mehmonlar bo'lsa, mana shu gullarga biz ham har doim chiroyli bo'lib, go'zal bo'lib yuring, albatta yuzingizdan kulgu, labingizdan tabassum marmasin. Zamir aka bilan birgalikda qo'shaqara, birgalikda chiroyli, muntazamlik qiling. Har kuningiz shunaqa xursandchilik, shodiyona bayram bo'laversa, albatta nimaiki yaxshi tilaklaringiz bo'lsa, barcha-barchasi amalga oshsin. Man kecha Rana opa bilan Zeb opam bilan gapga qatnashsam, opalar va ertaga singlingizga nimani qo'yasam, birinchi galda shuni yetkazib qo'ying dedilar Rana opam. O'zim olisdaman. Juda-juda xohlardimki, singlimni quchoqlab, bag'rimga bosib tabriklashni juda xohlardim. Nimagaki, joni chiganlarimdan barchalarni juda qattiq sog'inganman. Xohlardimki, mana singlim uzoq umr ko'rsinlar. Hayotda hech qachon dard ko'rmasin, kasal bo'lmasin. Kiyovimiz bilan birgalikda qo'shiqlanib, birgalikda chiroyli umrzorlik qilsin. O'z oilasi tinch bo'lsa, biz ham tinchmiz. Xohlardimki, albatta, mana singlimga eng chiroyli izhorlarni qilsangizlar. Xohlagansiz, albatta, shu yerdagi mehribon opajonlaringiz, Zeb opamlar, Nilufar opamlar, mana joni jigarimga, albatta, qalbimizda, yuragimizda to'rt qatorda izhorlarimiz bor, qalb nomalarimiz bor, shuni ham yetkazib qo'yasiz. Lekin undan oldin aynan siz uchun chiroyli sovg'amiz, ya'ni bir umrga esdalik bo'lgan patriotlarimiz bor, albatta, guldur asnosaga qabul qilib olasiz. Bugun patriotlar muhimi masalada Zamir aka bilan birga tushgan patriotingiz bir umrga esdalikka qoladigan bo'ldi. Albatta, qalbi hammasi emas, aynan siz uchun mehribon opajonlaringizni to'rt qator dil izhorlari, ya'ni qalb nomalari bor. Agar mayli desangiz, men o'qib beraman. Bular nomidan qabul qilib olasiz albatta. Hasratda qolganda ko'targan ko'nglar. Axir sen sog' bo'lsang, yashnaydi dilim. Yig'lasang yig'laydi opang hech ko'rmas. Onam bay mehribon qadrli singlim.
sen. Onam benim hamon. Qadrli singlim deb o'shda jabrlan sanalar hatto opajonlar izlarida qabul qilib olasiz yana bir tavallud tayyorda tug'ilgan kunlar bugungi shukrona kunlar muborak bo'lsa albatta hali bu hammasi emas aynan siz uchun ayjoniy darajangizda talab bo'lsalarga binoan joni jigarlaringizda talab bo'lsalarga binoan davramizga nihol mukofoti sovrindori bo'lgan shahzoda iqtidorli markazga chorlab qolsangiz albatta joni jigarlar uchun chiroyli qo'shilmani bir yerda tinglasak albatta nurustiga alanur bo'ladi degan umiddaman marhamat gamdagi nomat nihol mukofoti sovrindoriga birgalikda jonli qo'shilmani eshitamiz
rahmat olishlar qo'yamiz va umuman jamoamizga albatta agar mumkin bo'lsa sizni boqobdan qo'llab qo'llab qolamiz albatta opajonlardan chiqadigan kelishdan rahmat. Shu fursatdan foydalanib, singlimizni, singlimni tabriklayman. Eri bilan qo'shiqari bo'lsin. Malikda farzandlarini katta qilsin, ularning rohatini ko'rsin. Tabriklayman. Rahmat salomlar bo'ling. Albatta, ishga chiroyli bayonlarda bilan chiroyli sho'x tanlar bilan davom etamiz. Barcha yurak o'tibonlari davlat markaziga chiroyli dastlabki taklif etib qolamiz. Marhamat, kelmaysizmi? Good.